Ha, yaxshimisizlar? Alaykum assalom. Keldinglarmi? Sizlar? Rahmat, charchamayapsizlar? Ha, rahmat. Ha, yaxshi. Kelib oldinglarmi? Ha. O nima qilib 20 ni belgilab berib qo'yasizlar? Qanchadan? Qancha berasiz? 1000 so'mni stavka 1000 bo'lyapti. Aka, hamma joyda 2000 bo'lyapti, 1000 so'mdan iloji yo'q. 2000dan bo'lsin, Berasiz. 1000 so'm bo'lmaydida. Siz aytgan odamingizga saylab beramiz. Ha, bo'pti, ana shu 20 ni nima qilib berasizlar? Necha kishisizlar? Biz hozir uchtamiz, Ha. kuyovlarimiz bor. Ha, oltita. Oltita. Qizingiz bor, a? Qizingiz bor. Shahnoz bor. Shahnozga telefon qiling, a? Sakkizta. Men opam bor, opam. Marg'ub opam bor. 10 ta bo'ldik. 10 ta bo'lsak, 10 ta. 10 ta bo'ldik, ishonch. Hozir сразу nima qilib berasizlarmi? Belgilab chiqib beramizda. Yo'q, Nechiga hozir saylashimiz nima qilib kerak? 20 ga Abdullohga. Ha, bu. Ha. Aka, bizga mayda qilib beravering. Mayda bersin. Bo'lishgani qiynalamiz. Mayda bering. Mayda qilib bering. Mayda bersin. Bo'lishgan so'roqlarda. Только aytish yo'q, bo'ptimi? Ishonchli shunaqa. Yana ish bo'lsa ayta olasiz, aka, o'zimiz. Nomerimizni bilasiz. Mana. Mana shu kirib turib 20 dedingiz. 20 ni nima qilib qo'yinglar. Belgilab beramiz. Belgilab chiqsanglar nima qilamiz, a? Bo'pti. Xo'p. Xo'p. Xo'p.